Istagim shuki, mening ko'rolmaganimni sen ko'r, eshitmaganimni sen eshit va aytolmaganimni sen ayt. Shunday aytki, ko'zim ortimda qolmasin. Xavotir olmang, volidam. Gapingizni o'ylab gapiring, Sultonxonim. Volidamni haqorat qilolmaysiz. Bas qiling. Qarshingizda joriya turgani yo'q. Volidam bilan bunday gaplashishga qanday haddingiz sig'di? Men boshqa sulton xonimlarga o'xshamayman. Mening ismim Mehrimoh Sulton. Hurram Sultonning qiziman. Sizni nafaqat saroydan, istasam poytaxtdan ham haydataman. Kim menga qarshilik qila oladi? Chiqsin oldimga, ko'rib qo'yay. Agar volidamning boshidan tola soch to'kilsa, bilib qo'ying, shu saroyni boshingizga ag'daraman. Hamma seni Hurramga o'xshaydi derdi. Lekin shunchaki o'xshamassan. Xuddi o'zi bo'libsan. Bundan faqat sharaf tuyaman.